Salomon aka. Inspektor siz chaqirdilar, nimaga eshitmadingiz? Quloqchin bor. Shu quloqchin bilan eshitmadingiz, to'g'rimi? Yo'q, siz chaqirganlarni eshitdim-da. Lekin bir martada qaramadingiz-da. Undo kelib sizni yoningiz kelganlardan keyin eshitdingiz. Nima uchun eshitmadingiz? Quloqchinim bor edi. Quloqchingiz bor edi. Shu quloqchin bilan yo'lni kesib o'tib kelyapsiz, to'g'rimi? Uzr. Bu qoidalarga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Yo'q. To'g'ri kelmaydi. Shuningdek, svetofor qizil chiroqda o'tib kelyapsiz, e'tibor berdingizmi? Sizning xayolingiz quloqchinni ichida musiqa bormi, nima bor, o'shaning ichida. To'g'rimi? Xayolingiz, ya'ni quloqchindagi musiqaga chalg'igansiz. Svetoforga ham qaramayapsiz. O'sha musiqa bilan harakatlanib o'tib kelyapsiz qoidamizni. Ogohlantiramiz sizni, belgilangan tartibda qoidalarga rioya qilib yuring.